Shunday, saxovatli inson boshiga jannat daraxtlari soya soladi. Agar imkoniyatidan kelib chiqib qaysidir tadbirkor bir oyda misol uchun 10 ta, boshqa biri esa 20 ta oilaga ko'maklashishi, eng muhimi muhtoj oilalar a'zolarini ishga jalb qilishi mumkin. Davlat tomonidan ham o'z navbatida bunday tadbirkorlarga soliq, lizing, kredit to'lovlari, zarur resurslar bilan ta'minlash bo'yicha turli imtiyoz hamda preferensiyalar beriladi. Demak, qarz iki qo'ldan chiqadi. Davlatimiz rahbarining saxovat va ko'mak umumxalq harakatini yo'lga qo'yish tashabbusi keng jamoatchilik tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. Muhtaram yurtboshimiz 20 aprel kuni o'tkazgan video selektor yig'ilishida saxovat va ko'mak umumxalq harakatini tashkil etish borasidagi tashabbuslarini biz tadbirkorlar tomonidan juda jo'shqinlik bilan qabul qilindi. Bizga mana so'nggi 3 yil davomida yaratilgan sharoitlar, berilgan imkoniyatlarga javoban biz kabi tadbirkorlar savobli ishlarga labbay deb javob beramiz. 100 ga yaqin oilaga ko'mak berish bo'yicha tegishli ishlarni amalga oshiryapmiz. Albatta, muhtaram yurtboshimiz aytib o'tdilar, tadbirkorni ham qo'llab-quvvatlaymiz. Tadbirkor mana shu qilgan homiylik hisobidan biz davlat tomonidan, mana bank tomonidan, soliq tomonidan imtiyozlar yaratib beramiz dedilar. Albatta, bu tadbirkorlar uchun ham savob ham imkoniyat yaratiladi. 2019 yil may oyidan boshlab bizni korxonamiz yana kengaydi. Hurmatli prezidentimizning tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashi natijasida imtiyozli kreditlar ajratib berildi. Chet ellardan, ya'ni Germaniya, Shvetsariya, Italiya, Xitoy davlatlaridan yangi uskunalar olib kelindi. Korxonamiz kengaytirildi. Hozirgi kunda mana 700 ta odamga ish joyi bilan ta'minlanganmiz. Endi hozirgi paytda mana shu dunyoda pandemiya koronavirus paydo bo'lganligi sababli hurmatli prezidentimizning saxovat va ko'mak umumxalq tadbiri e'lon qilinganda bizlar haqiqatdan mana shu tadbirkorlar bo'lmagan asosdan jim turolmaymiz. Bizlar ikki qo'llab-quvvatlaymiz prezidentimizni. Haqiqatdan yonlarida turib har bir qilingan tadbirlariga bizlar haqiqatdan qanotmiz u kishiga. Shuning uchun bizlar mana shu hozirgi paytda asosan mana shu Maroqand sifatli MCJ korxonasi tomonidan Bulung'ur tumanida joylashgan 20 ta kam ta'minlangan oilalarni 3 oy davomida oziq-ovqat, kerakli dori-darmonlar bilan ta'minlash majburiyatini bo'yinimizga oldik. Men o'ylaymanki, har bir O'zbekiston fuqarosi mana shu harakatda ishtirok etishdi o'ziga bir burch, qandaydir bir ko'nglida chiqqan bir g'ururlik. Men masalan O'zbekiston fuqarosiman degan har bir inson mana shu harakatda qatnashadi degan umiddaman. Muhtaram prezidentimizni kuni kecha qilib o'tkazgan yig'ilishlarida saxovat ko'mak to'g'risiga qilgan ma'ruzalardan ta'sirlanib, ruhlanib, men o'z shaxsiy hisobimdan oddiy hunarmand sifatida 20 ta shu muhtoj oilaga yordam berishlikni lozimga lozim deb topdim. Bizni viloyatimizda 2000 dan ortiq hunarmandlar bor. Bular ham o'z yordamlarini qo'ldan kelganicha yordam berishadi. Muhtaram prezidentimiz aytganlaridek, bu hunarmand bo'ladimi, tadbirkor bo'ladimi yoki boshqa soha vakili bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar shu qiyinchilik kunlarda bir-birimizga yordam berib, hamjihat bo'lib, birgalikda harakat qiladigan bo'lsak, tez kunlarda bu qiyinchilik, sinovli kunlardan chiqib ketamiz. Men ko'p mamlakatlarda bo'ldim tadbirkorlik faoliyatim doirasida. Ular bilan suhbatlashganman, respublikada ko'p katta tadbirkorlarni bilaman. Qaysi bir tadbirkorni qo'li ochiq bo'lsa, ehsonlik bo'lsa, bir xalqchil bo'lsa, o'shaninga baraka bo'lgan. O'shani farzandlari tinch, oilasi tinch, mahallasida obro'yi bor, shahrida obro'yi bor. Hukumatda oldida obro' e'tiborli bo'ladi, u saxovatli bor insonlarda bo'ladi. Men o'ylayman, respublikamizda muhtaram prezidentimizning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlagan juda ko'p tadbirkorlar qo'llab-quvvatlaydi. Mana shular qatorida oilalarni biz bajonidir o'zimiz borib bosh bo'lib oila sharoitini o'rganib chiqib, o'shanga qo'limizdan kelgan ko'makni berib, nafaqat uch oy, undan keyin ham davom ettirishga biz tayyormiz.